aziz do'stlar bugun sizlar bilan ruhan o'sish mavzusini davom ettiramiz ruhan o'sish bu nima esingizda bo'lsa o'tgan haftada siz bilan Musa payg'ambarning hayotidan ko'p narsalarni o'rgangan edik Musa komillik yutuqlik darajasiga yetishi uchun unga necha yillar kerak bo'lganini ruhan o'sib barkamol kishi bo'lguniga qadar sahroda yashab qanday sinovlarga duch kelganini aytib o'tgandik u saroyda firavnning nevarasi deb tanilgan bo'lsada ruhan azoblangani haqida suhbatlashgandik muso payg'ambar misrni tark etganidan keyin og'ir kunlarni boshdan kechirganiga ruhan quvvatlanish jarayoni ko'p yillarga cho'zilganiga alohida e'tibor qaratish lozim u 80 yoshida xudo da'vat etgan haqiqiy xizmatga kirishdi u isroil xalqini misr qulligidan olib chiqish uchun firavn huzuriga borganida u orqali xudo o'zining qudratini mo'jizayu alomatlarini namoyon qilganida Musa 80 yoshda edi u 80 yoshining yarmini mo'l ko'lchilikda hamma narsasi ortig'i bilan yetarli bo'lgan muhitda firavn saroyida yashadi qirq yoshigacha faravon hayot kechirdi keyingi qirq yilni esa qurg'oq cho'lda jonni siqib yuboruvchi suvsizlik azobi ichida o'tkazdi yoshi saksonga borganida muso xudo da'vat qilgan xizmatga tayyor bo'ldi uni faqat aql bilim tomondan tayyor bo'lgan deymiz ichki dunyosi mustahkamlanib u barkamol ruhan yetuk inson bo'lib yetishdi u xudoning cheksiz qudrat egasi ekanini o'zining esa ojiz insonligini anglab yetdi o'ziga topshirilgan xizmatni faqat xudo bilan birga bo'lganida va faqat uning qudrati bilan amalga oshirish mumkinligiga amin bo'lganidan keyingina xudo uning hayotida alomat ko'rsatadigan bo'ldi hamda u orqali amal qila boshladi qadrli yurtdoshlar musoning hayotiga e'tibor berib raqamlarni hisoblab ko'ring u 80 yoshda xizmatga kirishganidan keyin isroil xalqi bilan 40 yil yana cho'lda bo'lishiga to'g'ri keldi Musa 120 yoshida cho'lda vafot etadi sizga bermoqchi bo'lgan savolim shunday siz barkamonlikka erishingiz, ruhan yetuk inson bo'lishingiz va iso masihning suratiga tomon o'zgarib iso kabi muqaddas ruhga to'la inson bo'lishingiz uchun necha yil kerak 40 yilmi 60 yilmi 80 yoki 120 yilmi qadrli yurtdoshlar balki biz muso kabi 120 yil yashamasmiz balki sakson yoshga ham bormasmiz ammo komillikka yetish iymonda mustahkam bo'lib ruhan baquvvat bo'lishimiz uchun sakson yoki bir yuz yigirma yil kutmaylik hayotimiz davomida kun sayin ruhan o'sib bilimda ruhda xudo kalomini o'rganish o'qishda va o'qiganlarimizga amal qilib iso masihning tabiatiga tomon o'zgarishdi birgalikda rivoj topib boraylik 80 yoshda komillikka erishib ruhan yetuk inson bo'lib yetishsak undan keyin necha yil xizmat qila olamiz samarasini necha yilda ko'ramiz agar ertaroq 30 yosh 40 yoki 50 yoshda xudoning madadi bilan ushbu bosqichlardan o'tsak oldinga siljishsak, xizmat qilishga ko'proq vaqt fursatga imkoniyatga ega bo'lamiz keling hozir muqaddas kitobdan havoriy butrus yozgan birinchi maktubning ikkinchi bobi birinchi va ikkinchi oyatlarni birga o'qisak endi har qanday yomon niyat hiyla nayrang ikkiyuzlamachilik yuzlamachilik rashk hasad va g'iybatni o'zingizdan soqit qilinglar yangi tug'ilgan chaqaloq sof ona sutini to'saganday sizlar ham xudo kalomiga tashna bo'linglar kalom bilan oziqlanib ulg'ayib najotga erishinglar ajoyib so'zlar nima deyilganiga e'tibor beraylik yangi tug'ilgan chaqaloq sof ona sutini to'sagandek, sizlar ham xudo kalomiga tashna bo'linglar kalom bilan oziqlanib ulg'ayib najotga erishinglar deydi yangi tug'ilgan chaqaloq sof ona sutini to'sagandek, sizlar ham xudo kalomiga tashna bo'linglar deyilmoqda bolaning qanday dunyoga kelishini o'z ko'zi bilan ko'rgan kishilar ko'p bo'lsa kerak balki siz ham buning guvohi bo'lgandirsiz shaxsan men keyingi ikkita farzandim tug'ilganida xotinimning yonida bo'lganman va bola dunyoga qanday kelishini ko'rganman bu jarayonda yordam berganman yangi tug'ilgan chaqaloqni hali kindigi kesilmasdan turib onasining ko'ksiga qo'yadilar onasi bag'rida yotgan murg'ak go'dak ilk soniyalardanoq chinqirib yig'laydi onasi emiza boshlaganidan keyin bola yig'lashdan to'xtaydi ona sutini chanqoqlik bilan emadi yangi tug'ilgan chaqaloqning holatini qiliqlarini ko'rish qanday maroqli chaqaloq dunyoga kelgach u butun borlig'i bilan istaydigan narsa bu ona sutidir u ona sutiga shunchalar tashna bo'ladi chaqaloq onasini emganida birinchi marta sut ema boshlaganida yig'lashdan to'xtab rohatlanadi nima uchun chunki u oziqlanib o'sishni istaydi u sut emadi vaqti kelgach sut bilan oziqlanishga qanoat qilmaydi qo'shimcha ozuqa istaydi qorni to'ymay yig'laydi to qorni to'ymagunicha beradi. nima uchun chunki ichidagi hayot badani o'sib borayotgani uchun unga kerakli moddalar zarur vitaminlar o'z vaqtida talab qilinayotgani uchun bola oziq istaydi ammo ruhiy hayotda iymonlar orasida meni o'ylantiradigan va juda hayron qoldiradigan holatlar bor agar kimdir ayolmi erkakmi o'zining iso masihga tegishli ekanini iso masihga iymon keltirganini aytib men iymonliman iso masihga ishonaman deb turib sof ona sutini to'sagandek, xudo kalomiga tashna bo'lmasa ma'lum vaqt o'tgach sutga qanoat qilmay tishiga botadigan qattiq ruhiy oziq yeyishga intilmasa unda bundaylarga nima deyish mumkin men ko'pincha imonlar bilan suhbatlashaman turli xalqlarda turli yurtlarda imonlar orasida ana shunday kishilarga duch kelaman imonlar aqlda bilimda xudoning kalomini o'rganishda imonda sevgida ruhda o'sib ulg'aymayotgan bo'lsalar muqaddas kitobdan o'rganganlarini hayotiga tadbiq qilib yashamasalar va iso masihning suratiga tomon o'zgarishda davom etmasalar ular o'zlarini o'zi aldagan bo'ladilar faqat nomigagina iymonli bo'lib qolaveradilar balki xudo bilan munosabatingiz amalsiz yuzaki bo'lib qolgandir xudoga ibodat qilarsiz u haqida eshitgandirsiz balki ba'zi narsalarni bilarsiz xudo haqida uning tabiati haqida undan bundan eshitasizu ammo hech qachon xudo kalomini o'zingiz o'qib ko'rmaysiz unda bitilgan haqiqatlarni ongingizga singdirmaysiz agar xudo kalomini qiziqib o'rganmasangiz o'rganganlaringizga amal qilib yashamasangiz unda qanday qilib ruhan o'sa olasiz axir yangi tug'ilgan chaqaloq sut emishni oziqlanishni xohlamayman ammo o'sib katta bo'lishni istayman deydimi albatta unday demaydi o'sib ulg'ayish uchun ovqatlanish suv ichish tanani o'z vaqtida foydali yeguliklar bilan oziqlantirish o'sish uchun juda muhim badan o'sishi uchun ovqat kerak ruhan o'sish uchun esa ruhiy oziqa kerak agar ruhiy oziqdan oziqlanmaydigan bo'lsangiz unda ruhan qanday o'sasiz ko'pincha birodarlar mendan nima uchun iymonlar bunday ruhan tushkun ahvolga keladilar deb so'rashadi ruhan o'sishni istamaydigan iymonli kishilarni faqat bir narsaga qiyoslash mumkin agar kishi haqiqatan ham xudoning muqaddas ruhiga to'lgan va iso Masih yuragida yashayotgan bo'lsa ichidagi o'lik ruh tirilib xudoning ruhidan qayta tug'ilgan bo'lsa u kishi albatta o'sishni istaydi bunday kishilar albatta ruhiy ozuqa talab qiladilar ma'lum vaqt o'tgach ular qattiq oziq yeyishni boshlashlari kerak bunday kishilar albatta tishga botadigan qattiq ruhiy ozuqaga muhtojligini his qiladilar ruhiy ozuqaga ehtiyoj sezmaydigan va xudo bilan munosabatga uning muqaddas ruhiga to'lib yashashga intilmaydigan kishini qanday qilib yuqoridan tug'ilgan iymonli deb atash mumkin yuqoridan tug'ilgan kishi xudo bilan munosabatda bo'lishni ibodat qilishni qumsamaydimi? xudoning yuzini qidirmaydimi uning irodasi nimada ekanini bilishga talpinib gunohni rad qilib muqaddas yashashga intilmaydimi o'zgarishni istamaydigan kishini qanday qilib xudoga iymon keltirgan inson deb bo'ladi bu butunlay o'z o'zini aldash emasmi boshdan oyoq yolg'on emasmi axir ota onamning iymoni uchun men ham iymonli sanalaman yoki aka ukam ishongani uchun men ham ishonaman deb bo'lmaydiku iymonlar bilan bordi keldi qilaman shu bois men ham iymonli kabi harakat qilishim kerak deb o'zingizni aldasangiz xudoning shohligiga uning jannatiga kira olmaysiz jannat makoniga kirish uchun inson xudoning ruhidan yangidan tug'ilishi hayotida yuragida iso masihning bo'lishi hamda muqaddas ruh yetak yashay boshlashi lozim ichingizda xudoning ruhi yashay boshlaganida yuqoridan tug'ilasiz endi eski narsalarning bari o'tib ketdi siz yangidan yaratildingiz yangi ijod bo'lib dunyoga keldingiz tanada necha yoshda edingiz 20, 40 yoki 50 yoshdami farqi yo'q iso masihni qabul qilganingizda ruhan yangidan yaralasiz endi dunyoga kelgan chaqaloq kabi yangidan tug'ilasiz oldin sut bilan oziqlanib ma'lum vaqt o'tgandan keyin ruhiy qattiq oziqni yeyishingiz lozim agar sizda shunday ruhiy o'sish kuzatilmasa iso masihga ishonaman deb faqat og'izdagina iqror bo'lsangiz unda bu katta muammo bunday holni nimaga qiyoslash mumkin biz bitta farzandimizni yo'qotganmiz to'rtinchi farzandimiz onasi qornida sakkiz haftalik bo'lganida o'sishdan to'xtagan bola o'n olti haftalik bo'lganida shifokorlar bizga bola ona qornida o'lik ekanini aytishdi bu xabarni eshitganimizda rafiqam bilan men juda qiyin ahvolda qoldik farzandi dunyoga kelishini orzu umidlar bilan kutayotgan ota ona uchun bu juda og'ir xabar ota ona farzandining o'sib ulg'aymayotganini oziqlanib yashashga intilmayotganini bilishganida qanchalik qiynaladi buning qanchalar og'ir musibat ekaniga amin bo'ldingizmi ba'zan shunday o'smay qolgan kishilarni ko'raman bola dunyoga kelgandan keyin ulg'aymay qolgan holatlar ham bo'ladi ota onaning o'sha farzandi uchun his qilayotgan og'riqlari mening og'rig'imdan ham ancha kuchlidir ko'zlari bilan ko'rib turgan farzandi ham jismonan ham aqliy tomondan o'smayotganini vaqt o'tsa da oldingi holati o'zgarmayotganini ko'rish ota ona uchun o'ta og'ir ular uchun bundan qiyin sinov yo'q qadrli do'stim agar siz ruhan tug'ilgandan keyin qaysidir sabablarga ko'ra iymonda o'smayotgan bo'lsangiz osmonda sizni ruhan yaratgan o'z ruhidan yangidan dunyoga keltirgan xudo ham xuddi shunday har kuni yuzingizga umid bilan boqadi o'g'lim qizim sen yuqoridan tug'ilding mening farzandim bo'lding nima uchun mening so'zimga tashna emassan nima uchun kalomimni o'qimaysan nima uchun so'zimga amal qilmaysan nima uchun dunyoga yuborgan xalaskorim iso masihning suratiga tomon o'zgarishni istamaysan nima uchun iymonda o'sishni istamaysan seni qancha kutay men seni o'sib ulg'aysin komil bo'lsin ruhan yetuklik darajasiga yetsin yetuk o'g'il qizlarim bo'lib yetishsin iso masihning suratiga tomon o'zgarsin deb tanladim seni xalos qildim seni bu dunyodan o'zimga ajratib oldim mening suratimga tomon o'zgarib men kabi muqaddas yashagin deb men kutgan darajaga yetishingga umid qilib seni xalos etganman seni ruhan yangidan dunyoga keltirdim sen esa se o'sishni istamaysan bu ishing bilan qalbimni qanchalik og'ritasan deb xudo sizga yuzlanmaydimi albatta yuzlanadi qadrli yurtdoshim ruhan o'sishingizga nimalar halal beradi agar halal beruvchi narsalar bor bo'lsa ulardan xalos bo'lish uchun iso masihga duo qiling tavba qilib uning huzuriga keling u sizni ruhan o'sishingiz uchun lozim bo'lgan barcha narsa bilan ta'minlaydi chunki rabbimizning eng katta orzusi va istagi hayotingizga bo'lgan maqsadi sizni o'g'li iso masihning suratiga tomon o'zgartirishdir keling barchamiz birgalashib rabbimiz iso masihning tabiatiga o'xshash bo'lish uchun ruhan rivoj topishga intilaylik shu yerda ibroniylarga yozilgan maktubning 5 bobi 11 oyatdan 14 oyatgacha o'qisak bu yerda ta'sirli so'zlar bor xudo bizga qanday so'zlar bilan murojaat qilayotganiga e'tibor bering oliy ruhoniymiz haqida sizlarga yana ko'p gapirgan bo'lardimu ammo qanday qilib sizlarga tushuntirishni bilmayman chunki sizning aqlingiz o'tmas bo'lib qolgan sizlar o'zlaringiz allaqachon ustozlik qilishingiz kerak edi ammo siz boshqalarga emas boshqalar sizlarga xudo kalomining ilk asoslarini o'rgatishlari kerak sizlar hali ham sutga muhtojsiz quyuq ovqatni hazm qila olmaysiz sut bilan oziqlanadigan har bir kishi hali chaqaloq u to'g'ri bilan noto'g'rining farqiga bormaydi quyuq ovqat esa ulg'ayganlar uchundir ular tajriba orttirib yaxshini yomondan farqlay oladilar aqlingiz o'tmaslashib qolgani uchun chuqur ruhiy haqiqatlarni sizga qanday tushuntirishni bilmayman deydi insonda ruhan o'sishga xohish bo'lmasa xudoni tanish uning ortidan ergashish istagi bo'lmasa unday odam bilan ruhiy mavzularda chuqur mulohaza qilishning imkoni yo'q nima uchun chunki yeah. ular hanuzgacha sut bilan oziqlanishyapti balki siz ota yoki ona bo'lishga muyassar bo'lgandirsiz o'zingiz farzand tarbiyalayotgandirsiz bola ma'lum yoshga to'lganda masalan ikki uch yoshida hatto o'n yoshida ham faqat sut emib oziqlanadigan bo'lsa kattalar yeydigan quyuq ovqatlarni iste'mol qilishga o'tmasa bu uyatli holat emasmi ba'zan besh olti yoshgacha ko'krak sutidan ayrilmagan injiq bolalarga ota onalari uyat emasmi qachongacha sut emib yurasan qattiq oziq yeydigan vaqting keldi derdilar allaqachon o'zlaringiz ustoz bo'ladigan vaqt keldi ammo haliyam sizda boshqalarning o'rgatishiga ehtiyoj bor nima uchun haliyam sut emadigan bola kabi qolgansiz chunki sizda ruhiy haqiqatlarni chuqur o'rganish istagi yo'q tinglashni istamaganingiz uchun sizlarga ularni tushuntirib bera olmayman odamning og'ziga ovqatni majburlab solib yedirish mumkin emas kishini zo'rlab ovqat yedira olmaganingizdek xudoning ruhida iymonda o'sishni istamagan odamlarni ruhan rivojlantirish ham juda qiyin ish shu bois sizlarga iymonda chaqaloqligicha qolganlarga kalomning ilk asoslarini yana qayta o'rgatish lozim chunki siz ruhiy qattiq ozuqani hazm qila olmaysiz turmushda ruhiy hayotingizda ham tajribasiz va g'orsiz. chunki ulg'aymay qolgansizlar deydi havoriy palus qadrli do'stim balki siz ham ko'p yillar oldin iso masihga iymon keltirgandirsiz ammo haliyam o'sha joyingizda siljimay iymonda ulg'aymasdan qolgandirsiz ammo bu siz uchun achinarli holat qachon yetuklik darajasiga chiqasiz qachon ruhan chaqaloq emas balki ruhiy ota ona bo'lib iymon yo'lida sizga ergashganlarga yo'l ko'rsatadigan bo'lasiz qachon shogird tayyorlab o'zingiz ham ruhan yetuk inson bo'lib yetishasiz yoki bu dunyodagi hayotingizni oxirigacha faqat chaqaloq holatingizda o'tkazaverasizmi bu savol haqida o'zingiz chuqur o'ylab ko'ring matto xushxabarining 13 bobida ruhan o'smaslikning bitta sababi ko'rsatilgan bu hozirgi davrda sodir bo'layotgan hodisalarning sababi va hozirgi davrda iymonlar orasida yuzaga keladigan muammolarning javobidir ruhiy cho'ponlar ko'pincha iymonlarning iymonda o'smayotganini aytadilar jamoatimizning a'zolari ruhan rivojlanmayaptilar iymon yo'lida jonbozlik ko'rsatmaydilar deyishadi nima uchun buning sababi shu yerda aytiladi qarang matto xushxabarining o'n uchinchi bobi 20 oyatidan boshlab o'qiyman toshloqqa sepilgan urug'lar esa shunday kishini bildiradi u kalomni eshitar eshitmas sevinch bilan qabul qilaveradi lekin ildizi yo'q beqaror kishi bo'lgani uchun kalom tufayli qayg'u yoki quvg'inga duchor bo'lgan hamon vasvasaga tushib qoladi tikanlar orasiga sepilgan urug'lar esa shunday odamni bildiradi u kalomni eshitsa-da, bu dunyoning tashvishlari va boylik rujui kalomni bo'g'ib tashlaydi va kalom samarasiz qoladi yaxshi yerga sepilgan urug'lar esa kalomni eshitib uni o'qib oladigan odamni bildiradi bunday kishi albatta samarali bo'ladi kimi 100, kimi 60, kimi 30 qat hosil beradi qadrli yurtdoshlar keling shu yerda tikanlar orasiga tushgan urug'lar haqida aytish bilan bugungi suhbatimizni tugatay tikanlar orasiga sepilgan urug'lar esa shunday odamni bildiradi u kalomni eshitsa-da, bu dunyoning tashvishlari va boylik rujuyi kalomni bo'g'ib tashlaydi va kalom samarasiz qoladi inson ba'zan o'zini o'zi -özü aldab yashaydi bular bo'lmas narsalarning ortidan quvib bu dunyoning qayg'u tashvishlariga botib ketadi dunyoning o'tkinchi boyligi payidan bo'ladi mol dunyoning orqasidan quvadi qo'shnimdan kamim bo'lmasin bu dunyoda qilgan ishim qolsin koshona uyim bo'lsin mashinam pul davlatim bo'lsin deb qanday yo'l bilan bo'lsa ham boy bo'lish uchun bor kuchi bilan harakat qiladi dunyoning tashvishlariga ko'milib qolgach esa ruhan o'sishining ilojisi bo'lmaydi chunki inson yuragini masalda aytilgan bo'yicha tuproqqa qiyoslaydigan bo'lsak insonning yuragiga ekilgan xudoning tirik so'zlari unib chiqadi ammo dunyo havaslari va boylikka o'chlik qalbiga ekilgan urug'ni bo'g'ib qo'yadi o'sishga yo'l qo'ymaydi shunday yashayotgan iymonlar ahvoli qanday bo'ladi ancha yillar davomida iso masihga iymon keltirib yashasalar da, da hayotlarida hech qachon haqiqiy ruhiy rivojlanish bo'lmaydi yetuklik darajasiga yetmaydilar ularda hech qachon butun qalbi joni bilan xudoga berilgan kishini ko'rolmaysiz chunki unday odamlarning hayotida ruhan o'sishdan da muhimroq turadigan boshqa maqsadlari bor u ham bo'lsa dunyoga bo'lgan sevgi o'tkinchi va yolg'onchi boylikka havas qo'yishdir siz o'zingizni bunday kunga qoldirmang boylik ham insoniy shon sharaf ham o't va o'tning guli kabi o'tib ketadi o't ham qurib qolar guli ham to'kilar hamma narsa shunday o'tib ketadi abadiy turadigan narsalar haqida o'ylang iso masihning ruhida haqiqatida so'zda va amalda hamda sevgida barkamol bo'ling tabiatingiz iso masihning tabiatiga o'xshash tarzda o'zgarishiga intiling xudo sizlarni barakalasin muqaddas ruhida va iymonda остерсон